Mehrigiyo kompaniyasi 1992-yilda Farg'ona vodiysida tashkil etilgan. Bugungi kunga kelib 1,5 milliondan ortiq mamnun mijozlar bazasiga ega ushbu korxona nafaqat mamlakatimiz, balki Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan, klaster usulida faoliyat olib boradigan shifobaxsh o'simliklar yetishtirish va 100 dan ortiq organizm uchun foydali, bezarar, organik mahsulotlar va kosmetik vositalar ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Ushbu mahsulotlarni faqat O'zbekiston aholisi emas, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Rossiya, Saudiya Arabistoni, Xitoy, Janubiy Koreya, Birlashgan Arab Amirliklari, Yaponiya, Amerika Qo'shma Shtatlari va bir qator Yevropa mamlakatlari aholisi ham doimiy iste'mol qilib, yuqori qiziqish bilan xarid qilishmoqda. Mehrigiyo korxonasi jamoasiga yuqori malakali shifokorlar, professorlar, fitoterapevtlar, sharq tabobati izdoshlari, biologlar va texnologlar kiradi. 1992-yildan boshlab ular zamonaviy farmatsevtika sanoati yutuqlari va qadimgi tabobat tajribalarini umumlashtirib, muvaffaqiyatli qo'llab kelishmoqda. Mehrigiyo kompaniyasi asoschisi Abdurazzoqov Alijon G'aniyevich, Turon Fanlar akademiyasi akademigi, birinchi darajali salomatlik ordeni sohibi. 2011-yilda esa O'zbekiston Respublikasi iqtisodiyoti, fani va madaniyatini rivojlantirishda katta yutuqlarga erishgani uchun shuhrat medali bilan taqdirlangan. Korxona 2007-yilda ekologik toza mahsulotlar tanlov yo'nalishida g'olib bo'ldi. 2010-2013-yillarda World Food Uzbekistan xalqaro oziq-ovqatlar ko'rgazmasida mo'jiza, papaya, rastaropsha mahsulotlari uchun oltin medallar va sifat ustasi, master kачества diplomi bilan taqdirlandi. 2016, 2017, 2018-yillarda World Food Moscow xalqaro ko'rgazmasida papaya choyi, Garmoniya Gulzor uch balzami va Alato balzami mahsulotlari uchun oltin medal oldi. Korxona organik mahsulotlar uchun eng yuqori talab darajasi hisoblangan USDA Organic, EU Organic va Halal, ISO 9001, non-GMO kabi sertifikatlarga ega. Ushbu sertifikatlar, ayniqsa USDA Organic va EU Organiclarni olish uchun 3 yillik o'tish davri va sinov muddatidan o'tiladi. Bu davrda yerni kimyoviy moddalar qoldiqlaridan tozalanadi va ekinlarni faqat organik usulda, ya'ni kimyoviy pestitsid va o'g'itlardan foydalanmasdan GMO va sun'iy qo'shimchalardan butunlay voz kechgan holatda yetishtiriladi. Control Union mutaxassislari bu jarayonni kuzatib, nazorat qilib borishadi. Klaster uslubi, ya'ni barcha jarayonlar Mehrigiyo korxonasining o'zida amalga oshiriladi. Urug' ekishdan boshlab tayyor mahsulot holatida mijozga yetkazib berilishgacha jarayonlarni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari, kompaniya mutaxassislari bemor holatidan doimiy xabardor bo'lib, nazorat qilib turishadi. Ushbu shifobaxsh va organik mahsulotlar haqida ma'lumot berishdan oldin, avvalo tabiiy va organik mahsulotlar farqini ajratib olaylik. Sababi, bu atamalar ko'pincha chalkash holatda qo'llaniladi. Tabiiy mahsulot unda mahsulotning tabiiy manbalardan olinishi yoki sintetik moddalar qo'shilmasligi haqida so'z boradi. Ammo tabiiy mahsulotlar ba'zan organik bo'lmasligi mumkin. Masalan, tabiiy kosmetik yoki ovqat mahsulotlarida kimyoviy moddalardan foydalanish mumkin, lekin ular tabiiy manbalardan olinishi kerak. Tabiiy mahsulotlar uchun standart yoki sertifikatlash tizimi ko'pincha aniq emas. Bu atama odatda mahsulotlarning reklamasi yoki marketing maqsadlarida ishlatiladi, ammo u mahsulotning sifatini yoki ishlab chiqarish jarayonini kafolatlamaydi. Organik mahsulotlar esa maxsus organik qoidalarga muvofiq yetishtiriladi. Bu qoidalar o'z ichiga pestitsidlar, o'g'itlar va geni o'zgartirilgan GMO mahsulotlardan foydalanmaslikni oladi. Organik dehqonchilikda odatda sun'iy kimyoviy moddalar va o'g'itlar o'rniga tabiiy o'g'itlar, rotatsion ekin ekish va biologik nazorat usullari ishlatiladi. Ya'ni organik mahsulot tabiiy mahsulotlardan-da sifatliroq, o'zida foydali va shifobaxsh jihatlarni saqlagan holatda yuqoriroq sanaladi. Bu organik qoidalarga muvofiq ishlab chiqarilganini va maxsus organik standartlarga javob berishni sertifikatlash aniqlab beradi. Sertifikatlashning turli tizimlari mavjud. Masalan, AQShda USDA Organic va Yevropada EU Organic. Noyob o'simliklarni saqlab qolish va yetishtirish bilan maksimal darajada shug'ullanyapmiz. Noyob o'simliklar, shifobaxsh o'simliklarni urug'i va ko'chatlarini biz maksimal darajada ko'paytirib, ularda o'zlarini GMO bo'lmagan, ya'ni geni o'zgartirilmagan holatda organik shifobaxsh xususiyati maksimal darajada ko'p saqlanadigan holatda biz kelajak avlodga yetkazib berishda harakatidamiz va ularni urug'ini ko'paytirishda, ularni ko'chatlarini ko'paytirishda maksimal e'tiborimizni qaratganmiz shunga. Bundan asosiy maqsad yoshlarimizni, o'zimizni, ota-onalarimizni, ayollarimizni barchasini sog'lom turmush tarziga tatbiq qilish va sog'lom kelajakka o'z hissamizni qo'shish.
Doktor Ali choyi kompaniyaning eng mashhur choylaridan hisoblanadi. Asabiylik, uyqusizlik va bosh og'riqlarini yo'qotadi. Immun tizimini kuchaytiradi. Ichaklar mikroflorasi va ish harakatini yaxshilaydi. Organizmni zararli moddalardan tozalaydi. Yurak faoliyatini yaxshilab, unga quvvat beradi. Qon tomirlarini mustahkamlaydi. Tromblar paydo bo'lishini oldini oladi. Qon aylanishini yaxshilaydi. Insult va infarktdan himoya qiladi. Aterosklerozni oldini oladi. Qon bosimi holatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Alato balzami tabiiy komponentlarga boy bo'lib, asosan oshqozon va ichakdagi gijjalarga qarshi kurashish uchun ishlatiladi. Balzam organizmni parazitlar va toksinlardan samarali tozalashda yordam beradi va o't yo'llari, jigar funksiyalarini qo'llab-quvvatlaydi. Tarkibidagi o'simlik komponentlari nafaqat parazitlarga qarshi kurashishga, balki organizmda umumiy tozalash jarayonini yaxshilashga xizmat qiladi. Tarkibida 50 xildan ortiq shifobaxsh va noyob o'simliklar mavjud bo'lgan Doktor Ali kompleksi, Doktor Ali choyi, kapsulasi, detoks marmeladi va gulzor balzamidan iborat. Mahsulot inson organizmi uchun zarur bo'lgan tabiiy vitaminlar, mikroelementlar va biologik faol moddalar bilan to'yintiradi. Kompleks tarkibidagi imbir umumiy quvvatni oshirib, tinchlantiruvchi va antioksidant ta'sir ko'rsatadi. Papaya esa oshqozon shirasi ishlab chiqarilishini yaxshilab, ovqat hazm bo'lishini yengillashtiradi. Sedana yog'i oshqozon va 12 barmoq ichak yarasi kasalligini oldini olish va davolashda foyda beradi. Ovqat hazm qilish jarayonlarini faollashtirib, oqsillar, yog'lar va uglevodlarni parchalanishini yaxshilaydi. Echinacea o'simligi moddalar almashuvini me'yorlashtiradi, immunitetni mustahkamlaydi. Lavanda bosh miyani kislorod bilan ta'minlaydi. Qon aylanishini yaxshilaydi, asabiylikni, uyqusizlikni va bosh og'riqlarini bartaraf qiladi. Gulxayri o'pka va nafas olish tizimi kasalliklari, bronxit, astma, pnevmoniya rivojlanishidan himoya qiladi. Nafas olishni yengillashtiradi. Balg'amni suyultirib, nafas yo'llaridan chiqarib yuborishga yordam beradi. Jigar kasalliklari, qandli diabetda esa tarkibida 3 ta balzam va marmeladdan tashkil topgan Arigado Box kompleksi yordam beradi. Mahsulot ko'p komponentli original tuzilishdan tashkil topgan bo'lib, tarkibidagi kukurbitatsinlar moddasi organizmda gijjalarga qarshi, yallig'lanishga qarshi va o't haydovchi, ich suruvchi, shuningdek spazmga qarshi ta'sir qiladi va tanadagi ortiqcha yog'lardan xalos etadi. Rastaropsha tarkibidagi slimarin moddasi jigar faoliyati uchun eng kuchli katalizatordir. Shuning uchun u jigarda yog' to'planishini oldini oladi. Hujayra membranalarini, ayniqsa jigar ishini me'yorlashtiradi. Turli xil patologik o'zgarishlarda jigar funksiyasi buzilishining oldini oladi. Yangi jigar hujayralarining shakllanishini rag'batlantiradi. Shifokorlarimizga yaqindan tanish va doimiy tavsiyalarga aylanib ulgurgan detoksioma balzami esa organizmni zararli moddalardan tozalashda, ortiqcha vazndan xalos bo'lishda yordam beradi. Mahsulotni nafaqat O'zbekiston, balki rossiyalik shifokor professorlar ham e'tirof etishadi. Organizmni yoshartirishda, ortiqcha shlak va yog'larni eritishda yaqindan yordam beradi. Rohat kompleksi esa erkaklar reproduktiv tizimi a'zolari faoliyatini yaxshilaydi, jinsiy quvvatni oshirishda yordam beradi. Tarkibidagi goji, chufa erkaklar jinsiy hujayralarining rivojlanish jarayoni, spermatogenezni yaxshilaydi, jinsiy quvvatni oshirishga yordam beradi. Prostatit, prostata adenomasi, bepushtlik, jinsiy zaiflik kasalliklarining oldini olishda foydali, yallig'lanishga va bakteriyalarga qarshi antioksidant xususiyatlarga ega. Organizmda qayta tiklanish jarayonlarini yaxshilaydi, immun va limfa tizimlarini mustahkamlaydi, organizmni zararli omillarga qarshi chidamliligini oshiradi. Sustavniy doktor kompleksi tarkibidagi asalari mumi, sedana, propolis, mumiyo, bel, oyoq va bo'g'im og'riqlarini kamaytirishga yordam beradi va bo'g'im kasalliklari, revmatizm, artroz, artrit, osteoxondroz va har qanday bo'g'im kasalliklari uchun samarali vosita hisoblanadi. Mushaklarning spazmini yo'q qiladi, yallig'lanishga qarshi, tasalli beruvchi, yumshatuvchi va mustahkamlovchi ta'sirga ega. Tayanch harakat tizimini ozuqaviy qo'llab-quvvatlab, to'qimlarning oziqlanishini yaxshilaydi, bo'g'imlarning harakatini tiklaydi. Kompleks 3 tomonlama himoyaga ega, ya'ni tarkibida yog', krem va detoks marmeladi mavjud. Doktor Ali yostiqlari tarkibidagi lavanda o'simligi uyqu davrini yaxshilaydi, dam olishni rag'batlantirib, kayfiyatni ko'tarish va yurak urish tezligini normallashtirishda yordam beradi. O'simliklarning xushbo'y ifori o'zingizni yanada tetik his qilishingizni ta'minlaydi. Yostiqlar bir necha ko'rinishga ega bo'lib, kattalar, yosh bolalar va yo'lovchilar uchun mo'ljallangan. Tarkibida astenik,
va sumbul shifo balzamlari mavjud bo'lgan Sumbul shifo kompleksi esa bosh miya, yurak, jigar, o't yo'llari va oshqozon ichak tizimiga ijobiy ta'sir qiladi. Mahsulot nevroz hollarida, stress holatlarida, depressiyaning yengil ko'rinishlarida, bosh miya ichki bosimi ortishi, ishemik insult, bosh miyada qon aylanishining buzilishi kasalliklarining tiklanish bosqichida, uyqusizlikda, darmonsizlikda samarali vosita hisoblanadi. Jismoniy va ruhiy muvozanatning noyob tabiiy formulasi. Yoshlik eliksiri esa organizmni vitamin va minerallarga boy kompleks mikroelementlar, aminokislotalar, shu bilan to'yintiribgina qolmay, balki 150 dan ortiq muhim tabiiy biologik komponentlar bilan ham to'yintiradi. Ularning ta'sirida tananing energetik salohiyati tiklanadi, modda almashinuvi yaxshilanadi, immun tizimi mustahkamlanadi, hujayralar qarishi sekinlashadi. Ushbu mahsulot energetik ichimliklarning organik, bezarar va shifobaxsh komponentlardan tarkib topgan misoli bo'la oladi. Bolalar marmeladlari kompleksi ham 4 ta mahsulotdan iborat bo'lib, o'z ichiga Intellectus, Antiparazit, Gipcost Pro va Gematox marmeladlarini oladi. Ushbu mahsulotlar bolalarga zarur bo'lgan vitamin va minerallarni taqdim etib, ularning immunitetini mustahkamlashga yordam beradi. Marmelad tarkibidagi turli xil shifobaxsh giyohlar va sedana organizmdagi gijjalarni xaltasi bilan tushirishda yordam beradi. Bolalarda kuzatilayotgan qorin og'rig'i, allergiya va teri kasalliklarini bartaraf etishda yordam beradi. IM Organic mahsuloti bosh terisini namlovchi shampun, sochni yumshoq va yorqin qiluvchi balzam, issiqlikdan himoya qiluvchi sprey, lavandali niqob va tekislik beruvchi yog'dan iborat. IM Organic mahsulotlari organik yog'lar va tabiiy moddalardan tayyorlanib, terini sog'lomlashtirishga yordam beradi. Ularning tarkibida sun'iy qo'shimchalar yo'q. Alsap yog'i ko'zning ilg'ash xususiyatini kuchaytiradi, ko'zlarning o'tkirligini oshiradi, ko'zga tushayotgan pardalarni yo'q qiladi, kishining sezgirligini oshiradi, bosh og'rig'ini, quloq og'rig'ini qoldiradi. Bundan tashqari, zaharli hasharotlar chaqishda ham foydali xususiyatga ega. Ushbu organik mahsulotlar eng taniqli va zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan klinikalarda sinovlardan muvaffaqiyatli o'tgan va oliy toifali shifokor, vrach professorlar tomonidan klinik xulosalarga ega. Tashqi ko'rinishi, dizayni nafaqat takrorlanmas, balki unda ishlatilgan xomashyolar yuqori sifatga ega. Bundan tashqari, salomatlik bog'ida joylashgan Dr. Ali klinikasi nafaqat O'zbekiston, balki chet ellik turli ahvoldagi bemorlarga salomatliklarini tiklashlari va oldingidek osoyishta hayot kechirishlari uchun yordam berib kelmoqda. Yerga qadalgan urug' yoki ko'chatning o'zini tutib olishi, qanday hosil berishida yer va iqlimning ahamiyati beqiyos, deydi korxona asoschisi, birinchi darajali salomatlik ordeni sohibi Alijon Abdurazzoqov. 550 gektardan ortiq organik yer maydonlarida korxona mutaxassislari yangidan-yangi biologik darmonlarni yaratish borasida ilmiy tadqiqotlar olib bormoqda. 200 dan ortiq o'simliklar, ayniqsa lavanda plantatsiyalari, bir qator tropik o'simliklar, papaya, goji, fihoa, guava, zaytun daraxtlari, kivi, shohona bananlarni ko'rgan har bir insonning bahri dili ochiladi. Dr. Ali, biz bilan sog'lom turmush tarzini boshlang.